Assalomu alaykum. Xabar.uz'da yangiliklar. Ala tu Ayindara ekologik harakati O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevni 2019-yil odami deb topdi. Shu munosabat bilan bugun 17 fevral kuni O'zbekistonning Qirg'izistondagi elchixonasida Ala tu Ayindara ekologik harakati tomonidan prezident Shavkat Mirziyoyevga yil odami unvoni tantanali tarzda topshirildi. Ushbu unvonni O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi birinchi o'rinbosari Ilhom Ne'matov qabul qilib olgan. Eko harakat raisi Jipargul Bargibayeva Shavkat Mirziyoyev o'tgan yili Toshkentdagi ko'chalardan birini Chingiz Aytmatov sharafiga nomlaganini, 45 kun ichida Manas qishlog'ini qayta rekonstruksiya qilinganini alohida tilga olgan. UzAuto Motors hamda uning hamkori General Motors kompaniyasi o'rtasida o'zbek avtomobillarini xorijga sotish borasida yangi kelishuv imzolandi. Unga ko'ra, joriy yilning mart oyidan UzAuto Motors kompaniyasi eksport bozorida o'z avtomobillarini Chevrolet brendi ostida sotishni boshlaydi. Rossiya, Qozog'iston va Belarusga Chevrolet brendi ostida chiqariladigan ilk modellar Spark, Nexia va Cobalt avtomobillari bo'ladi. UzAuto Motors kompaniyasi O'zbekistonda ishlab chiqarilgan Chevrolet modellarining Rossiya, Qozog'iston va Belarusdagi distributorligini o'z boshqaradi. Bundan tashqari, Ravon avtoulovlarini xarid qilgan mijozlarga ham UzAuto Motors vakolatli servis xizmatlari davom ettiriladi. Rossiya va mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlarida Ravon brendi ostidagi avtomobillar savdosi 2020-yilning o'rtalariga borib to'xtaydi. Bugun 17 fevral kun holatiga ko'ra koronavirus keltirib chiqaradigan pnevmoniyaga chalinganlar soni Xitoyda 70548 kishiga yetdi. Ulardan 1.77 million nafari vafot etgani aytilmoqda. O'tgan bir sutka davomida bemorlar soni 2048 taga ko'paygan, o'lim holati esa 105 taga. Kasallik o'chog'i bo'lmoq Xubey viloyatida 100 kishi vafot etdi. Henan viloyatidan 3 kishi, Guandun viloyatida esa 2 kishi xastalik qurboni bo'lgan. Mamlakat shifoxonalarida hozirda 57934 nafar bemor davolanmoqda. Ulardan 10.6 million nafarining ahvoli og'irligi aytilmoqda. AQSh, Kanada, Avstraliya, Janubiy Koreya, Italiya, Gonkong hamda Tayvan mamlakatlari 5 fevraldan buyon Yokogama portalidagi Diamond Princess kemasida karantindan saqlanayotgan fuqarolarni evakuatsiya qilishga kirishdi. 17 fevral kuni Yaponiya kemasidan evakuatsiya qilingan 328 nafar amerikalik o'z yurtiga parvoz qiladi. Yana 40 nafar koronavirusga chalingan fuqarolar Yaponiya shifoxonasida qoldirildi. AQSh Davlat departamenti ma'lumotlariga ko'ra, evakuatsiya qilinganlar orasida 2-3 kun avval koronavirus aniqlangan 14 ta fuqaro ham bor. Amerikaga qaytganidan so'ng ularning barchasi 14 kunlik karantinda saqlanadi. Og'ir atletika bo'yicha Toshkentda o'tkazilayotgan o'smirlar va yoshlar o'rtasidagi Osiyo chempionatining kechagi dasturida o'g'il bolalar o'rtasida -73 kg vazn toifasida yangi jahon rekordi yangilandi. Ushbu vazn toifasidagi bahslarda o'zbekistonlik sportchi Hojiakbar Olimov ham qatnashdi va 3 ta kumush medalga ega chiqdi. Hojiakbar Olimov dast ko'tarish bo'yicha 126 kg, siltab ko'tarishda 161 kg, ikki kurashda esa 287 kg natijani qayd etgan. Biroq uning indoneziyalik raqibi Rizqi Junyansyah ushbu vazn toifasida o'smirlar o'rtasida ham dast ko'tarish ham ikki kurash mashqida jahon rekordlarini yangiladi. 3-chi o'ringa Xitoy Taypeylik Jia Yu Pan munosib chiqdi. Kecha La Liganing 24-chi turi doirasida Madridning Real klubi o'z uyida outsider Seltani qabul qildi. Turnir peshqadami qiyin kechgan uchrashuvda 2-2 hisobida durang o'ynadi. Ushbu natijadan keyin Zidane shogirdlarining ochkosi 53 taga yetdi. Endi madridliklar 2-chi o'rinda 52 ochko bilan borayotgan Barselonadan atigi 1 ochko farq bilan oldinda bormoqda. Avvalroq Barselona Xetafe ustidan qiyinchilik bilan 2-1 hisobda ustun kelgandi. Siz xabardor.uz'da yangiliklar bilan tanishdingiz.